Давай, borib ishga kirish. Bo'la qol. Zo'r, zo'r. Ismlar nima edi? Islom aka, xudo xohlasa uy ham olganman. Faqat anavi коробка da hali. Ichiga nima ketishlarini hamma narsasini bilmayapman. O'shanga bular aytishdi, bulardan maslahat oling deyishdi. Olgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib shu malaki kerak bo'lgan narsa bizada bor. A, o'zingiz ham bormaysizmi? Ustadan jo'natamiz, endi bitgandan keyin borib ko'rib. Endi baribir bolalarni tepasida o'zingiz turishingiz kerak-ku. Maslahat bera olsangiz. Aytganingizdek qilib, qo'ldan kelgancha Xudo xohlasa. bitirib bera olamiz. A, summasi qanaqa bo'ladi? Chiroyli narxda bo'ladi hammasi bizada. Barterga qilib yubora olmaymizmi? Barterga reklama gap, unaqa gaplashsak bo'ladi. Ha, gaplashsak bo'ladi. Ha, ko'rding, aytdim sen mehribonlar dedim, bormi? Ertaga задний bera olmaysizmi? Yo'q, o'zingiz полный shu yerda bosh qosh bo'lasiz ustalarga qarab. Ha, Islom aka. Ha, bering endi bir singlimizga ham chiroyli qilib. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Siz Beradi. qanaqa, o'zi ma'qulmi, yoqqanmi bo'lgan mahsulotlar? Ha, nomeringizni bera olasizmi? Bunga bera olasizmi? Ha, Islom aka. Qarang, yurolmayapti, turolmayapti. O'zim o'zim.